O'zbekiston Ekologik partiyasi tomonidan yakuniga yetgan hafta davomida amalga oshirilgan ishlar haqida haftalik dayjestimizning yangi soni yana e'tiboringizda. 19 yanvar kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi partiyamiz fraksiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda bir qator qonun loyihalari ko'rib chiqilib, deputatlar tomonidan qizg'in muhokama qilindi. Xuddi shu kuni partiyamiz vakillari tomonidan Surxondaryo viloyatining Angor tumanidagi Navshahar mahallasi hududidan o'tuvchi M39 avtomobil yo'li bo'yidagi bo'sh yer maydoniga yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'chat ekish aksiyasi o'tkazildi. Aksiya davomida 870 tup qarag'ay va archa ko'chatlari ekildi. Shuningdek, Samarqand viloyati kengashining navbatdagi kengash yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda 2025-yilda amalga oshirilgan ishlar tahlil qilinib, joriy yilda partiya faoliyatini rivojlantirish bo'yicha vazifalar belgilab olindi. 20-yanvar kuni Samarqand Darvoza mahallasida joylashgan 13-sonli umumta'lim maktabida xalq deputatlari Shayxon Tohir tuman kengashi deputatligiga partiyamizdan saylangan Gulasal Rahmonova boshchiligidagi ishchi guruh tomonidan o'rganish ishlari olib borildi. O'rganish jarayonida maktab tashabbusli budjet doirasida faollar zalini ta'mirlash loyihasi bo'yicha g'olib bo'lganligiga qaramasdan, ta'mirlash ishlari belgilangan muddatda boshlanmaganligi aniqlandi. Mazkur masala yuzasidan tumandagi mas'ul tashkilot rahbarlariga deputatlik so'rovi yuborilishi, shuningdek holat bo'yicha deputatlik nazorati o'rnatiladigan bo'ldi. Bundan tashqari O'zbekiston Ekologik partiyasi Namangan viloyat kengashi tomonidan 2025-yil davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan kengash yig'ilishi bo'lib o'tdi. 21-yanvar kuni Taxiyatosh tuman partiya tashkiloti hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi partiya tashkiloti hamkorligida Nukus shahri Amudaryo mahallasi hududida tozalik aksiyasi o'tkazildi. Ayni shu kuni O'zbekiston Ekologik partiyasi markaziy kengashida partiyaning yoshlar bilan ishlash yo'nalishida 2025-yilda amalga oshirilgan ishlari hamda 2026-yilda bajariladigan vazifalar yuzasidan davra suhbati ham bo'lib o'tdi. Shuningdek, partiyamizning Buxoro viloyat kengashining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda partiya markaziy kengashi raisi Abdushukur Hamzayev ham ishtirok etib, davlatimiz rahbarining Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga yo'llagan murojaatnomasida belgilangan strategik yo'nalishlar asosida partiya oldida turgan ustuvor vazifalar yuzasidan o'z fikr va mulohazalarini bildirdi. 22-yanvar kuni O'zbekiston Ekologik partiyasi Navoiy shahar kengashi tomonidan Janubiy mahallasi qoshida mahalla barqaror kelajak uchun munosib maskan shiori ostida boshlang'ich partiya tashkiloti tashkil etildi. Xuddi shu kuni O'zbekiston Ekologik partiyasi Termiz tuman partiya tashkiloti tomonidan Saloobod mahalla fuqarolari yig'ini qoshida boshlang'ich partiya tashkiloti ham tuzildi. Fraksiyamiz deputati Javlon Abdullayevning tashabbusi bilan O'zbekiston Ekologik partiyasi hamda Farg'ona viloyati ko'z kasalliklari shifoxonasi hamkorligida So'x tumanida aholi uchun 10 kunlik bepul tibbiy ko'rik tashkil etildi. 23-yanvar kuni O'zbekiston Ekologik partiyasi Xiva shahri kengashi hamda obodonlashtirish bo'limi hamkorligida Sangar mahallasida joylashgan issiqxona faoliyati o'rganildi. Jamoatchilik nazorati jarayonida issiqxonada qo'lbola pechkalardan foydalanilayotganligi aniqlanib, kelgusida energiya tejamkor va zamonaviy elektron isitish uskunalarini joriy etish bo'yicha tavsiyalar berildi. Ushbu sanada partiya tomonidan tashkil etilayotgan olam munozara klubining navbatdagi sessiyasi ham o'tkazildi. Unda yashil shahar konsepsiyasi doirasida transport infratuzilma hamda me'morchilikni ekologik barqarorlik va qulay shahar muhitini ta'minlashga yo'naltirish mavzusida so'z yuritildi. Qadrli kuzatuvchilar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.